Qachon ki faqat kungfuni o'ylab shug'ullansang, hol qo'yasan. Bilaman bu meni aybim. Beshlikni shug'ullantirgandek, shug'ullantirmasligim kerak edi. Endi esa seni shug'ullantirish sirini bilib oldim, somsalar. Juda ham zo'r-ku. Rosa qornim ochib ketgandi. Yaxshi, oldin kalom, bad az taom. Qani boshla. Sendan keyin panda. Olaveraymi? Hech qanday mashqsiz bemalol olaveraymi? Va'daga muvofiq sendan yaxshi jangchi tarbiyaladim. Endi taomga marhamat. Yaqinroq o'tir. Hoy. Axir aytdim-ku taomga yaqinroq o'tir deb. Hoy. Yaqinroq o'tir. Yesam bo'ladimi? Bo'ladi. Qornim to'q. Ustoz.